Natijasida profilaktika inspektorlari tomonidan Ma'rifat mahallasida joylashgan do'konda noqonuniy spirtli ichimliklar qo'lbola usulda tayyorlanib, qadoqlanayotganligi aniqlandi va voqea joyiga tezkor tergov guruhi jalb etildi. Tadbir davomida 14 dona 10 litr hajmdagi idishda jami 140 litr etil spirti tekshirib ko'rish uchun ichki ishlar bo'limiga olindi. Davlatobod tuman Porloq mahallasi hududida joylashgan tashkilotga qarashli spirtli ichimliklar savdo do'koni ko'zdan kechirilganda 5 dona 10 litrli idishda jami 50 litr etil spirti va 27 dona aroq shishalari mavjudligi aniqlandi. Shuningdek, Uychi tumani Xizrobod mahallasi hududida joylashgan xususiy korxonaga qarashli umumiy ovqatlanish oshxonasi o'rganilganda, ushbu joydan 195 dona har xil turdagi alkogol mahsulotlari noqonuniy ravishda sotilayotganligi ma'lum bo'ldi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Inson salomatligi uchun xavf tug'diruvchi noqonuniy va qo'lbola usulda tayyorlangan spirtli mahsulotlar savdosiga qarshi reyd tadbirlari barcha hududlarda davom ettirilmoqda.